Assalomu alaykum, opalar, opa singillar, xolalar. Mana pardalarni reklama qilyapmiz. Kimga kerak bo'lsa, shunaqa yaxshi pardalar, murojaat qilaverasizlar. Mana shunaqa chiroyli, bir biridan chiroyli pardalar bor. Xohlasangiz, sotib olasiz, xohlasangiz, zakaz qilsangiz, tikib beriladi. Mana shunaqa pardalardan. Mana narx navosini aytib yuboring endi, nechi puldan ekan endi? Manalari 100 000dan 3 metri. Bu zardiklar 120dan 3 metri. Yaxshi. Ana. Siparda bor, dom bor. Mehrob bor. Ana, kelaverasizlar, opalar, hammalaringiz kelaverasizlar. Telefon nomerimiz 99 690 38 73. Murojaatga chiqaverasizlar bemalol, tikib ham berilaveradi xohlagan usulingizda, yana mana shunaqa nimalardan ham chiqarib berilaveradi. Telefon qilaverasizlar hammalaring. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.